Nega Anvar akam nevarasiga ketolmas? Nima borda? Qayerdasizlar hozir, Hamid? Oyim nima ahvoldasiz? Shunaqa. Faxriyor, Abbos nega sizlar bilan emas? Abbos orqamizdan boradi. Assalomu alaykum, qalaysizlar? Zo'r. Deb o'ylay bir kun kelib toqqa. Esingdan ahvol. Shu jigarim, shu jigarimga подписаться qilib qo'yinglar. Ikkalasi ham konkurentlar. To'rttada odam bor, bir-biriga подписка tashlatdi. Ikkita avtomobil. Ha, undan shu qoldi. Gapir, gapir, to'yga. Faxriyor qayerda? O'sha yerda, o'sha yerda. Xo'sh, o'rtoqlar, bugun premyera bo'ladi. Kimni? Kuzatishda davom etinglar. Anvar akam bilan yangi qo'shiq. O'sha 4 minutdan keyin qo'yiladi. Premyera birinchi. Уже Man gapiray yo siz gapiring? 4 minutdan keyin qo'yiladi уже. Hozir shaharga yetib keldik. Toshkentga ham. Mana bitta Toshkentga ketyapmiz. Ketyapmiz. Ha, onani. Yarashadi shu bolaga shu Toshkent, Toshkent. Toshkentlikman u. Wow. Premyera bugun soat 7da 3 minut qoldi. O'rtoqlar, xudo xohlasa. Mana salom yo'llang. Mana Hammaga Sanjar aka. assalomu alaykum. Sanjar aka, akajon, assalomu alaykum aka. Ahvollaringiz yaxshimi? Joningiz sog'mi? Keling aka, Toshkent City'dagi Embassy Burgerga. Qorin bilak aka. Xudo xohlasa. Faxriyor Shunaqa kiradi. payt boshlaydi. Anvar aka, siz salomat. Salomat bo'lishsin, hammaga salom. Voy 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 voy. Yozinglar ey, o. Aka mahalla qayerda? Shohi mahallasi sizlar tomon uyga borib turibdimi, Shoh? Kim? Imron. Nova guruh qachon premyera qo'shiq chiqarasizlar? Xudo xohlasa tez kunda. Eshitmadinglarmi Novasindik? Hamid, bugun tug'ilgan kunim, Hazil, Medga hazil, hazil, kelib hammasi история hazil, qo'yib do'stlar, bering, rosa hammasi xursand bo'laman. Tug'ilgan kuningiz bilan tabriklayman. Yaxshi inson. O'rtoqlar, Siz albatta yaxshi biz insonsiz. hozir shunaqa anaqa protsessdamiz. Restoran yetilgan, hamma bizani kutyapti, lekin biz kech qolyapmiz. Chunki tog'dan qaytyapmiz. Tog'dan qaytib, Tirikmi bu bola o'zi? O'zimizni kelib oldik. Abbos ofisda. Topinglarchi, bizani yo'lda kimlar kutyapti? Topinglar. Men aytaymi? Yo. Qani, topinglarchi. Akalar nega qani? Kibrga qatta. Abbos ofisda. Murod. Tanimayman. Aka, hozir Mana bolalardan so'rayman. Bolalar nega qani? Murod so'rayapti. otash bo'ladi. Prikol, prikol bossalar. Qoldi. Erta Endi endi boradi. aloqaga chiqishadi. Ozgincha mazasi yo'q. Abbos. Assalomu alaykum. История qo'yib berasizmi, Hamid? O'zini. Murod, kim u nega? Chiroyli qizdan. Abduhamid aka, yaxshimisiz? Yo'q, tanimadim. Bu bolani klipidan. Tanimadingmi? Ovozimdan tanimadingmi? Nelarga ketding Ya, sochimga janona? tegmasangiz, ey. Nima u mushuk eslab turasiz. Ozod tirikmi? Ozod tirik hozircha. Inshaalloh. Sanjar akam. Premyera haqida savollar beringlar, azizlar. Telim o'chgan, Assalomu alaykum. если чё ga. Aka. Bitta qo'shiq o'zi yozdim demga, aka. Hamid, qalaysiz? Ko'rinmay ketdingiz. Yaxshi, rahmat. Sekin sekin ko'ryapmiz. Xorazmlik Sanjar ekan. Abdulhamid aka, sizni yaxshi ko'raman. Men ham sizlarni yaxshi ko'raman. Hamid Labbek. Nima, oxirgi kun ko'rmaysiz, og'a? Qayerdasizlar? Yo'lda. Bobur akam. Premyer, voy. Ha? Premyeraga joy gaplashaylik, mana Murod kechikyaptilar har Voy, shunaqa harakat qilyapmiz. Murod, qayerdasiz? Xurshid aka. Nega qani, nega bilmadim jigarim. 59. Rigin qani? Rigin, Rigin. O'rtoqlar, 59 bo'ldi. Qani, YouTube'da aloqada bo'lib turinglarchi, ko'ryaptiman. Qani. Ozod aloqada bo'lib turing YouTube'da. Bal qildi, olam bal. Maniki. Nima dedim? Akajonim, Ha, Xudo xohlasa. tayyor turibdimi o'zi, ne bo'ldi, ko'ryapman. Ko'rishamiz. Nechinchi bugun Bobur akam bilan gaplashgandim ertalab. 2 kun ichida boramiz, Xudo xohlasa, Toshkentga degandilar. Siz ham kelasizmi? Xudo xohlasa kelishlaringizda bitta telefon Bugun qilsanglar. 19 mi o'zi? Kutib olib Anvar aka. Inshaalloh. Qo'yilmadi hali. Chiroyli qilib ko'rishib. Да. Уже hozir bilan anavi kuni ko'rishdimi? Siz nomahramlar bilan Qo'yilmadi. gaplashib Murod. Серьезно? Да. Ustozim aytgan. Ustozim aytgan. Zino qarz deyilgan. Ustozim. Да, Qo'yildi, qo'yildi, qo'yildi. Qo'yildi. Qani, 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 qani. Mana, mana, mana. Men qayerda ko'ryapsizlar? Klip chiqdi, klip chiqdi. 19:00. Klip chiqdi deb anaqa yozib yubor menga. Bir tiyin qildi, bir tiyin qildi. Ha, premyera. Nimaga? Qolganiga давай ko'raylik. kirasiz? Точка yo'q. Murod. Murod точка yoqibdi. Qattasiz, Murod? Shu bolani bilaman. Klip. O'rtoqlar, klip. Klip chiqdi. Chiqdi. Klip chiqdi. Anvar jonim jonim edi, Islom aka jonim jonim edi, Islom. Bitta. Yozsanglar bo'ldi, chiqyapti. Xudo xohlasa. Qani ozgina ko'rsatib yuboringlarchi. Qani ozgina ko'rsatib yuboringlar. Alo. Ozgina ko'rsatib yuboring. Instagramdan ko'ra. Bolalar. Mana o'rtoqlar. Tezkor laykda, kommentlar bomba qildi. Klip chiqdi, xudo xohlasa. Ko'ringlar, ko'ringlar. Tez o'tib ko'ringlar YouTube'ga. Ha. Sizlar bemalol ko'rib olinglar, keyin yana prямой efir qilaman, o'sha yerga borib olib. Yoki Bemalol borib. Ha, borib olib qilamiz, o'rtoqlar. Zovur состав kutib turibdi bizani. 8da xudo xohlasa kamida qilamiz, bo'ladimi? Shunaqami? Ha, zo'r.